Hello YouTube arkadaşlar, sizler bilan Morgan ve bugün sizler bilan aramaydı. Bir tanesi vurgat muhtemelen de. Keçe video bulmaydı bugün degen videomda. Komentarda cüdem kubudum. Cüdem kubudum. Sokup. Men kem skin yasaşını vurgatin üçün doktayışı de. Skin yasaş. Karışı Minecraft'a uz skin ingisini. Hop. Ben ham uzun yasamak hemen bir skinini alıp uzun montaj kılıp bana şunu da demek kılıkken de skinimini. Hop, karşı biz uygulayız hemen sağlıklar. Bugün sizge hazır Minecraft'ın udayet kılıkken udayet kıldım de. Ne gerek ki 19. skaçak kıldım. O üçten kod dedi. Üçten kod iken. Ben telefonum gel bulmadı. Hop, onun yetişi de şunun için oynayayım. Şimdi kursa tam utamıza bana birinci play market'e kırıp ve namayda skin yasaş deb yozsangiz ham bo'ladi. Mana yasaş ham yozsangiz chiqadi. Birinchiga turga skin editor es namayda 3D farm for Minecraft degan mana shunga kiramiz do'stlar. Qarachi mana kiryapti. Mana buni bosamiz. Mana chiqadi. Men mana shundoq skin yasayman. Agar hozir o'rgatib o'taman, mana bu sahnani qilib, xo'p, qo'yamiz. Keyinroq mana bunday reklama bo'ladi-yu, shu menga yoqmaydi-da. Mana bunday qilamiz. Mana bunday qilib skinni mana bunday qilamiz. Sahna qilamiz. Endi skin Steve'ni qo'yamiz, do'stlar. Keyin mana bun mana shundoq mana buni bossak, mana bunday aylanadi, do'stlar. Agar mana bu qalamcha bossak, bu yerdan lupoy rangni tanlab mana bunday nima qilamiz. Agar mana bu chelak deydi, o'shunaqani bossak mana bunday bo'ladi. Keyin agar buni xatolik bo'lsa mana buni bosasizlar do'stlar. Mana bunday qilib, xo'p, короче, shundoq biz skinni yasaymiz do'stlar. Albatta videoga like bosib, obuna bo'lishni unutmaymiz do'stlar. Endi men yasayotgan skinimni qo'yaman. Bu ta do'stimizga yasayotgan edim. Mana bunday bo'ladi. Xo'p, buni ham ko'rsatib bo'taymi? Xo'p, mana bunday bo'lamiz. Qilamiz. Va mana bunday. Endi mana bu yerni biz qora qilib qo'yamiz. Chunki men kompotni skinidan bitta do'stimizga nima yasayapman? Yo'q. Sahna qilamiz. Mana bunday qilib mana qop qora bo'libdi. Mana bunday bo'ladi. Endi mana buni olib tashlaymiz. Mana xatolik bo'ldi-yu. Bunday qilamiz endi mana buni bosib hop oppachki ken agar juda ko'p xatolik bo'lsa mana bunday qilamiz keyin hech narsa tushunmaysiz menimcha mana bunday qilamiz hozir qana bo'ldi mana bunday qilib tayyorlaymiz agar tezroq bo'ladigan bo'lsa juda ham qiyin bo'ladi. Mana buni yaqin qilamiz. Keyin mana bunday skinni yasaymiz do'stlar. Kommentariyga yozganingiz uchun men sizga o'rgatdim do'stlar. Siz uchun mana shu skin yasashni o'rgatdim. Menga faqat like va obuna bo'lish bo'lsa bo'ldi. Sizdan obuna bo'lish va like bosish mendan esa video chiqarish deydi. O'shanaqa. Короче, mana shundoq skin yasaymiz va qanday Minecraftga o'rnatamiz do'stlar. Mana buni plyusini ko'rasiz, mana shuni bosib, agar plyus deyapman, mana bu flashka rasmi bor, o'shani bosamiz. Agar Minecraftga sayohat qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu Minecraft turgan nimaga bosamiz. Agar galereyaga nima qilmoqchi bo'lsangiz, mana bu galereya degan joyga bosamiz do'stlar. Mana shundoq skin yasaydiz, skin yasaymiz do'stlar. Albatta videoga like bosamiz, bu shundan do'stlar. Agar vaqtim bo'lsa, shu bugun yana let's play videolar chiqaramiz do'stlar. Rahmat do'stlar. Baka. Xayr.